Assalomu alaykum, Artnur ijodkorlarining muxlislari. Hozirgi videomizdan maqsad savollarga javob olaroq bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek, ko'chaga qilingan asarlarimiz bemalol suv, yomg'irmi, quyoshmi hammasiga chidamli bo'ladi inshaalloh. Materiallarimiz rodbin, satin gips va knafugindan iborat. Albatta ko'cha sharoitida ham, uy sharoitida ham, hamma sharoitda turib beradi inshaalloh. Mana ranglari ham hammasi mana quyosh mana jazirama issiqlida ham hech qanaqangi o'zgarishlarsiz turibdi. Marhamat, tomosha qiling, zavqlaning.